Assalomu alaykum. Bugun ko'pchilik obunachilarimizning talablariga binoan rang tahlilgarlik apparatimiz haqida qisqacha обзор qilishga qaror qildik. Sizlarga qisqacha обзор qilib bersak, bu rang apparatimiz, bu yerda 3 xil katalogi bor. Har bitta katalogimizda 10 ming xildan 30 ming xil rang mavjud. Bu yerda o'zlari xohlagan turdagi ranglardan bu yerga solib, bu yerga aralashtirib beramiz. Buni afzallik taraflari, sizlarga litri kam bo'lib yetmay qolsa uylaringizda, xuddi o'sha rangdan sizlar xohlaganday chiqarib bera oladi. Keyinchalik 1 yil 2 yil o'tib o'sha kraskasi biron joylari ketib qolib tushib qolgan taqdirida xuddi o'sha narsadan yana bemalol ichidan tarqatib keta olasizlar. Bitta o'sha salgina kimyoda tushib qolgan joyga seli uyni remont qilmaysizlar, xuddi o'sha joydan litr kamroq водительlarimiz bor, o'shadan taxlab yana o'sha joyga surtib qo'ysangiz bo'ladi. Sizlarga qurilish mollari bo'yicha shunaqa qisqa ma'lumotlar kerak bo'lsa, biz Rang kanalimizga подписка tugmasini bosib tavsiya qilamiz. Manzilimiz, xullas sizlarga manzilni tushuntiradigan bo'lsak, Davron Cho'rahadan kelsa, Paxta punktini yuzma-yuzdagi magazin. Barchalarini magazinimizda kutib qolamiz.